baraka toping ey. Qo'llaringiz dard ko'rmasin, rahmat, baraka toping. Bo'ldi mana. Juda bo'shab ketdi, ichlaridagi sirlari hamchi kuyib yomon bo'lib ketgan ekan juda mana. Hammasi mana men bu juda zo'r pishiqsin mana. Mashinadan qo'ydim hozir uladim. Baraka toping. Ishlayveradi endi, hijoat bo'lmaydi. Mana shu ishim yaxshi bo'lganligi uchun nasib bo'lsin. Odamlar qo'ymayapti. Ha, baraka toping. Qo'lim qo'limga tegmayapti deying. Baqvatroq qilavering, navaralarim keladi deyin. Pastakida mana shu yerda o'tirishadi, o'ynashadi. Juda qo'rqaman de shu navaralarimdan de. Odamlar baraka toping. Chaqirib hech qo'ymayapti. Keling zobraga keling de, chopganim chopgan odamlarga. Biladigan odamni hamma ham chaqiradi de, baraka toping de. Mana bo'ldi. Yaxshi ko'zdakkina qo'y. Bitta bitta mana bitta kontrol menda bitta ishlatib berish sizga mana o'zingiz tekshirib ko'rsatib beraman. Ishonch hosil qiling yana. Xo'p. Hujjatchilik bo'lmasin, opa, har qalay mahallamsiz mana. Yana ishlamayapti hujjat bo'lib turmaydi. Yonmadi-ku. Yo'q, yo'q, mana bu yerda. Hamni ko'chatirib bordi, opagina mana. Ko'rdingizmi? Baraka toping, ne tanjamiz. Qanaqa ish bo'lsa, o'zim chaqiravering. Xo'p, xo'p, xo'p. Zo'r qilib qilib beraveraman. Boshqalar so'rasam aytavering, meni olib jo'natavering. Xo'p, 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 baraka. Qilib beraveraman, opa. Xo'p, xo'p, tanjoningiz sog' bo'lsin. Bo'ldi, mana yaxshi bo'ldi. Endi bu qo'l haqingiz qancha bo'ladi? Qo'shnijon. Opa, beraverasiz endi. O'zi mana bitta tochkasi 50 ming bo'lyapti. Shu 50 ming beraverasiz, el qatori siz ham. Yo'q-e. 50 ming mastur. Voy, baraka topkur, men bir 25 ming, 30 ming atrofida qilinmoqda deb eshitdim shuni. O'zi 50 mingini pulim bor. Bo'pti, mahallamsiz, sizga 30 ming beraveringlar, 30 ming. Tanjoning sog' bo'lsin, shuni qiling. Navaralarim keladigan, u bu narsa olib chiqaman dedim-de. Xo'p, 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 bo'ldi. Mayli, mahallasiz opa. Qo'l ko'zlaringiz dard ko'rmasin, rozi bo'ling faqat. Ish qilib yaxshi ishlaydi-da, bu yoqiga hech narsa qilmaydi-da. Ha, mana. Tekshirib ko'rdingiz-ku mana mana. Kontrolkada yoqib berdim. Rahmat, baraka toping, tanjoning sog' bo'lsin. Opa, 50 ming yo'q, qani meni. Yaxlisa, bobaydan yo'q. Qaytib beraman sizga, qaytib beraman. Rahmat, rahmat. Tanjoning sog' bo'lsin. Xalqimizda qo'shnichilik ming yilchilik degan naql bor. Qadimda buvilarimiz hattoki uyingda pishgan mevadan ham qo'shnilaringni haqqi bor deb aytishgan. Agar biror bir qo'shningizni qo'li hunarli bo'lib, unga muhtoj bo'lib qolsangiz, u ham beminnat qo'shnichilik qilib, hojatingizni chiqarishi, yumushingizni bitirib berishi odamiylikning go'zal ko'rinishlaridan biri. Ammo ba'zi kimsalar na qo'shnichilik, na odamiylikni pisand qilmay, faqat moddiy manfaatni ustun qo'yishini qanday baholaysiz? Real voqelikni bizga hikoya qilib bergan shaxs soxta elektrik ismini o'zgartirib berganlar. Voqealar ham tasodif. O'xshash bo'lishi mumkin. Voy Zarifaxon, siz ham tuzattirganmidingiz? Voy o'lib, qanaqa usta bu bilmadim. Ketma-ketiga o'sha laqashqildoq bo'lib hammasi tushdi ketdi. O'zini oldida ishlatdi o'zichada 2 marta shunda to'kitdi. Yo'q, ular bilaman, bilmayman demasakanlar. Bilaman derkanlar, hamma yoni bizib ketar ekanlar. Ikkita tochkani qildirdim, 100 mingdan gaplashdim. U 100 mingdan gaplashdim ikkita tochkani. Voy, ulimanga ham 50 ming dedilar. Zo'rqa yalinib yolvarib, men 30 mingga qildirdim shuni. Yo'q, 100 mingdan qilib berdilar. Xo'p, qilib berganlar. Qildilar, ketdilar. Hamma narsam kuydi. Baravar televizor, xolodilnik, hamma narsam kuydi. Usta ko'rmagan shogird har maqomga yo'rg'aladi dedi. Inson qaysi kasbda bo'lishidan qat'i nazar, ustoz ko'rmasa ekan amaliyot bilan teoriyani birga olib bormasa ekan, u hayotda juda qattiq adashadi. Kim bo'lsa, nafaqat o'ziga, boshqalarga ham ziyon keltiradi. Chimchiq suysa ham qassob suysin degan maqol bejiz aytilmagan. Har bir odam qo'lidan keladigan ichida qilishi, qo'lidan keladigan ish bilan qo'ni-qo'shniga yordam berishi kerak. Pul uchun iymonsiz bo'lib, qo'shnilarni aldab, nomiga senga yordam berdim deb palon pul so'rab olib yurganlar, bular albatta iymonsiz odamlar. Tobi qo'ni qo'shnichilik ham deyishmaydi. Undan ertaga ishi tushadi. Voy, bitta mahallani odami bizlar. Biz xotir qilmasa keldi. Kashmasa-ku bir-birimizga. Undan bir yuz xotira qilishi bilmaydi-ya. Bu qo'shnim ekan, bu yaqin. Voy, to'rimda qo'shnima bo'lmasa, voy uzoqqa borganim yo'q. Bilmaydigan ishlarni bilaman deb hamma orasi oqib ketar ekanlar. Pul uchun-da bularniki. Pul uchun yurgan ekanlar. Insof bersin deya ish qilib deya. Qancha odam tuzattirdi-ya ish qilib, hammasi omon bo'lsin deya ish qilib demalar. Qo'shnilar yig'ilib qopsizlarmi? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Yaxshimisiz. Sog'lar yaxshimisiz? Tuzumsiz? Tuzumsizlar? Yaxshi o'tiribsizlarmi? Xudoga shukr. Usta, bu nima qilib ketdingiz? O'yinmi?
Vay ketme ketige şakılıp şunda düşünüyorsun. Ne böyle yaptı? Yani İki marta şunda tıkıp oyanımı ozu da bütün kotarılıp öpürülüp gittik o. Bu miydi ki işinizi ne mi? Bilemem deyisiz. Sımları oynayan yok. Bilmesek sensiz bilmeyeyim ben de neyisiz mi? Ot bunam oynayışı bu miydi yok? Yani bakma at sımkı gelmedim korsattıyız uşak onu. O'ynab yotibdi hammasi. Men sizga aytdim, o'ta mani navralarim o'ynaydi. Bola o'tiradi, eng xavotirli joy o'sha. Eng yaxshisimdan qildim o'zi ko'zi oldida. Va o'sha yaxshi sim qilganing, eng yaxshi sim bo'lsa ham qilib ishlaganda ekan. Ulashib bilmasa ekansiz u amaki. Ko'rib ko'rdi, qilib berdi. Yo'q, men sizga ishlamayapti demayapman. Ishlayapti. Yo'q, ishlayapti. Bu nima deganinglar endi? Xudo bo'lib chiqib yotibdi-da. Men sizga baqvat qilib siz birma-bir to'g'rilagan uylaringizga kirib chiqing. Mayli, kuygan narsalarimiz topiladi. Yosh bolalar-chi? Rahmat deyapti odamlar. Qanaqa rahmat? Kim rahmat deyapti? Kim rahmat deyapti? Xalqda shunaqa maqol borki, hunar bo'lsa qo'lingda, non topilar yo'lingda. U non topilmaydi, mehnatiga yarasha daromad oladi. Qo'shimcha daromad manbai bo'ladimi? Asosiy bo'ladimi? Qo'l uchida qilib ketdi. Bo'ldimi bo'ldi, oldimi oldi. Endi agar hozir yana chaqirib, "Ke ukam yoki akam, mana bu narsani qilib bermaylik, buncha beraman" desiz, u o'sha zahot topiladi, uchib keladi. Yani bitta qiladigan ishidan ko'ra manfaatparastlik yuqoriroq. Qayerdagi haqiqiy mehnat emas. Faqat manfaat yuzasidan nima bo'la muloqot bo'ladigan bo'lsa, u ish hech qachon unmaydi. Siz ham mayliki. Shogird. Mana yana bitta usta bizarmon. Hazırını man taşkil ediyorsun, joy var dedi. Uşağını man taşkil versinler. Ben bu şey ustağını oylalardan. Ha. Ayollar var. Özler var mı? Hazır gelmiş bir insan. Yok, hazır. Ben şimdi kazak yasa oğlum gelin, uşağı gitmiyordular. Şimdi çakırıyordu. Adır siz Mana uni orqasidagi dor 2-chi etaj. Ha, mana uni orqasidagi dor. Bo'ldi, bo'ldi. 17-chi dor. Bog'chamizmi tepasidagi dor? Ha, bo'ldi. Bo'ldi. Bular ham qildirishganmi? Ha, sizlar ham nima qildinglarmi? Hammasi. Voy, mana uyimni juda ham yaxshi remont qilgan edim-da. O'shanchi yaxshi usta qidirib yuribman-da. Juda ham yaxshilar. Juda yaxshilar. Chopdi bu narsa. Demak, hali kiradilar. Men kiraman bu narsa. Tug'ma ustalar, ular tug'man usta. 17-chi kvartira. Ha, 17-chi dom. Ta'jub. Bezni ishi 5 deganlaridek, shuncha e'tirozni eshitib ham qo'lidan kelmaydigan ishga unaganiga nima deysiz? Ey alam qiladigani, ko'zdek qo'shnilariga qilgan ko'z bo'yamachiliklari. Kim? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ya kelinglar yigitlar. Yaxshimisiz? Sog'ligingiz yaxshimi? Salomat. Qalaysiz? Yaxshi ishlayapsiz? Ha, nima gaplar? Nechun tinchlikmasligidan kelyapmiz-da, Sobir aka? Nima qilyapsiz? Siz mahallada nima deganlaring? Hammani uyiga kirib, ani o'zingizcha bilib-bilmay har balosini to'g'irlab berib, ertasi kuni buzilib qolib, yonib ketib, qo'shnilarning hammasi bizaga chiqyapti. Sanlarni odamiyan qilgandi. Nimaga bizlar bilan ishlab, qachon ishlagansiz bizlar bilan? Kim jalba qilyapti? Oti qorovul bo'lib ishlagan bo'lsangiz. Nima bo'pti qorovul bo'lib ishlagan? Qorovul bo'lib ishladim. Bizani tepamizda ish kuzatdim, ishni o'rganib oldim masta aka. Uni professional odamlarga qo'yib berish kerak. Mana bizaga qo'yib berish kerak. Aka, u o'zingizning umringizga ham, nafaqat siz umringizga. Nima elektrik bo'lishi nima professional kerakmi? Nima? Nimasi qiyinini? Bilar ekanmi, odamlar chaqiryapti. Muhammad rahmat deyapti-yu. Aka, sizning orqangizdan bizani ishxonaga shikoyat kelyapti. Qanaqa shikoyat? Nima aytsang shu? Siz qaytga borib, montyorlik qilsangiz, mana shu yerda ishlayman deb bizani ishxonani adresini berayotgan ekansiz. O'zi sallar ustiga shikoyat tushyapti menga. Sallar o'zi chaqirgan xonadonlarga vaqtida bormayapsan. Menga aytishyapti, ani ikkala elektrikni kun bo'yi qidiramiz, qorasini ham ko'rsatmaydi. Kunduzi chiroq topam, chiroq yoqimam, top bo'lmaydi. Biz har kuni ishlaymiz, nima qilasiz yolg'on gapirib?
siz o'z yurish yurgan ekansiz, elektrik kerak desa, men qilib beraman, men bilaman, men qilib beraman deb yurgan ekansiz. O'qish kerak bu narsani ham. U to'k bo'lsa, o'qish shart emas. Bilib oldimki, bilamanku. Menimcha shu nonim yarimta bo'lib qoldi, nonni yarimta qilib sobir aka deb o'ylayapsizlarmi? Pulingizni halollab oling. Ey, karvon ko'p rizqi bo'lak. Hamma nasibasi bor. Men mehnat qilib, men ham bolachaqam bor. Odamlar rozi qilib olganman pulni. Ey, sobir aka, u bizaga davlatni bergan puli ham yetadi. U pul muammosida emas. Ko'rolmasdi qimalaringni qani. Oldin biror nimani biling, o'sha elektrik ishlarini o'rganingda, keyin ishlasangiz bo'ladi. Hunari yo'q odam qo'lidan hech narsa kelmaydigan odam albatta ko'p gap biladi. Gap bilan o'zini men hamma narsa bilaman, men aqlliman, odamlar ahmoq deb o'zini aqlli sanaydi. Qattiq inson pokiza, halol bo'ladigan bo'lsa, uni yuzidan nur taralar ekan. Ilohiy nur. Qayerdagi nopoklik bo'lsa, qayerdagi aldamchilik bo'lsa, firibgarlik bo'ladimi, o'g'rilik, qanaqa bo'lishidan qat'iy nazar, albatta yuzidan iymon ketadi. O'zidan yuzdan iymon ketdi degan gap qalbi uning qorayib borgan sari endi havas o'rni hasad egallay boshlaydi. Ha, bugun ish zo'r bo'lganga o'xshayapti, lekin pulni qayerga qo'ydim? Ha, mana bu yoqda ekan. Bir sanab ko'ring chiqani. 1 2 3 4 Ya eshitaman. Ha, menman. Ha, elektrik. Nima xizmat bor? Nima bo'lyapti? Ha, u ko'zni yuvib tashlayman uni. Ha, boraman. 10 minutda boraman, maylimi? Sabr qilib turasizlarmi? 10 minutda boraman. Adresni aytib o'ring, adresni, manzilni. 15-inchi dom. Ha, menga yaqin ekansizlar-ku. Nechinchi etajda? 3-chi. Ha, bo'ldi. Hozir boraman, 10 minutda boraman. Klientlar telefon qilyapti. Ish zo'r bo'lyapti lekin. Kering, adasi, qo'ying shu. Shoshmetr men pul sanab olay. Menga qarang, butun qo'shnilar. Mana qara, men hozirgacha topgan pulim, ya? Qo'ying, zo'r bo'lyapti. Qilyapti hammasi ustingizdan. Shikoyat? Ha, shikoyat qilyapti. Ya, bugun tuzatib ketsak, ertaga portlab ketyapti, ya. Ko'rsang-chi, odamlar nimasi deyaveradi. Qo'ying. To'xta, men pul sanab olay, adashtiraman. Kim ekan? Qarachi. Sobir aka deydimi? Kim aka? Kelinchi. Ya, keling opa. Ha, yaxshimisiz? Qalay, svetlar yaxshilayaptimi? Juda yaxshi ishlayaptida. Ha, nima bu? Bu nima qilganingiz, Sobir aka? Mendan jaraqlatib shuncha katta pulni olib, siz o'zingiz ustamisiz? Yo, usta bizarmonmisiz? Meni usta deb chaqirdingizmi? E, usta bo'lmay keting iloyim. Mani uyimni hamma yog'ini remontini rasvo qildingiz. Bitta xolodilnik deb qo'ydim, bitta mikrovalnovka pechni yoqqanimga portlab ketdi hammasi. O'sha ulashni bilmaysizlar hamma narsani, mana televizor ulaysiz, konsener ulaysiz, xolodilnik hamma narsani issiq priborlarda tiqqasizlar-da, lekin portlab ketdi, yana aytib bizga qo'yasizlar. Bitta xolodilnik bilan men nimani qo'ydim xolos, mikrovalnovka pechni qo'ydim xolos. O'shanga yana siz menga nima dedingiz? Eng toza, yaxshi misli sim olib kelaman dedingiz. Ha, o'shundan qildim, ko'rsatdimki, ana sariq mis simni qo'ydim, yaxshidan qo'ydim. Rahmat dedingiz. Baraka top. Yi, mani shuncha pulim olgandan keyin qilasiz-da, aka? Pul bergan bo'lsangiz, mehnatimga yarasha pul berdingiz. Men bilmayman, sizlar nima er-xotin kelishmaganmisizlar? Shuna pul topib bolalarga yegizdiryapsizlarmi? Bilib qo'ying, hozir mahallaga olib chiqaman men sizni. Men hozir uyimga borasiz, remontimni ham qilib berasiz. Hamma simlarimni yangitdan montaj qilib berasiz. Nima deganingiz bu? Siz o'zingizni aybingizni menga yuklayapsizmi? Ha? Men qarang, to'xtang, o'sha kuni qilib, ha, mis simlardan chiroyli qilib ko'zingizni oldida ko'rsatib ishlayapti deyman. Voy, sizni bilasizmi? Qo'lingizdan chiqquncha egasiga yetguncha siz qilgan ishingiz. O'sha chiqib ketganingizda o'zi xolodilnikni qo'yib turganimda o'zi ko'nglim nimanidir sezgan edi. Foydalanishni bilmaysiz-da. Foydalanishni bilmaysiz. Siz umuman usta emassiz. Men shuncha ishimni tashlab bordim sizga. O'zingiz ko'ring, opa. Mana eringiz ahvolingiz. Ey, qo'ying, gapiraveradi bular. Gapiraveradi bular. Umuman bu ishni arzimagan pulingizga qilib berdim. Mahalladan. Hamma xotinlar chiqyapti. Siz svetini tuzatgan hammasi chiqyapti. Qo'shni. Hammasi o'zlari chiqyapti. Qo'yinglar, bunday qilmanglar. Hali chiqib, men sizni sudga beraman. Agar meni uyimni remont qilib bermang, men sizni sudga beraman, aytib qo'ying. Ha. Endi bergan pulimga men rozi emasman. Yoki o'ziga aytmasangizdan men noroziman deyapsiz. Ana shu sizdan kelgan norozilik ikkinchi bir odamdan boshqacha bo'lib qaytishi mumkin. Ya'ni salbiy holatda qaytishi mumkin. Ishini qildiradi. Boshqa qiladi, lekin pul bermaydi. Bugun deydi, ertaga deydi. Xuddi shunaqangi aytadi-yu, bu dunyo
adolatli dunyo, ammo qasoskor dunyo dedi. Bir odam qilgan kamchilikni ikkinchi bor takrorlar ekan, endi boshqa bir kimsadan albatta shu narsa qaytib keladi. Mani shunaqangi qilib shuncha mol pulim olib, yana sim degan. Boring, boring, mahallaga boring, boring. Sen eringizni pelini bilasizmi? Svet qilsam meni boshim aylanib qolmasligi uchun ozgina ichishim kerak edim, ichib oldi. Voy. Endi tomog'ingdan teshib chiqsin. Boshga tuhmatingiz yo'q. Qachon ichdim men? Hammasi harom. Bolalarga shu pulni yegizdirasizmi? Man mana shu pulga rozi emasman. Voy, he, menga qarang, hey, qo'shni. Menga qarang. Tavba. Odamlarga yaxshilik qilish ham yoqmaydi. Svetsa o'tiradi o'zi. Qibir boshim ayol. Nima qilgan? Nima degani bu? Ushta tanlashda ham mana misol uchun mana domlada baland qavatli yashaymiz. Har xil ustalar bor. Mana o'zimizni shirkatda qarashli ustalar bor. Qo'ldan keladiganlar. Keyin xonaki ustalar bor. Ularni chaqirishadi. Bari o'sha mana kran almashtirishlarda, santexnik ishlarida o'yligi suv toshgan mana santexnik. Yo'q boshqa narsalar toshgan. Janjal topalonlar bo'ladi. Mana shuncha klientlar rahmat deb mana yana bittasi qilyapti mana. Alo, eshitaman. Ha, boryapman mana, hozir boraman. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Hozir boraman mana. Voy adasi, qo'ying, bo'ldi, qo'ying. Kerak emas shu ishlar. Bo'ldi, qing puli ham kerak emas. Qo'ying, hammadan qarg'ish eshityapti. Puli zo'r bo'lyapti-da. Hozir mana yana qara. Urib, bir nima boshlamang. Ikkita joyga. Iltimos sizdan. Ikkita joyga chaqirishyapti hozir. Voy. Odamlar nimasi deyoradi. Bo'lmasa bir haqiqiy bir yaxshilab qilib bering. Odamlar menga kelmasin bunday qilib. Qarang. Qilyapman. Rahmat deb ko'rsatib, topshirib ketyapman. Bular o'shib ketdi adasi. O'zi foydalanishni bilmayapti ular. Voy adasi, qo'ying. Menga qarang, hozir men poliklinikaga borib kelishim kerak. Ana nevaraga birpas qarab turing, men borib kelgunimcha keyin borasiz. Men va'da qilib qo'ydim, mana xabarnoma, mana keling, kutyapmiz. Ha, endi nima qilaman? Men uni yetaklab yura olmayman-ku. Qo'shniga olib chiqib tur, bor, qo'shni qarab turar bu. Mash qo'shniga? Ha. Voy, kecha o'sha qo'shni ham chiqib shikoyat qilgan. Qo'shni rezitkasini nimadir qilgan ekansiz, yaxshi buramaganmisiz boltini, qimillab yotibdi, deyapti. Endi o'zi ana eskisi o'zi xizmat qilib bo'lgan ekan, o'shani to'g'rilab qo'yuvdim-da amallab. Bitta hali chiqib bo'lmasa qilib berasiz. Ha, bo'pti, bo'pti. Bo'pti, devaram o'sha tashlab. Bo'ldi, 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 hop. Yaxshi borib keling. Hop. Aslida usta emas, balki ayol aytganidek usta buzar bu kimsa, soha bo'yicha mukammal o'rganmasdan, nomigagina qo'l uchida ish qilib, mo'maygina pul ham ishlaydi. Biroq ko'pchilikning norozi bo'lib bergan pullarida baraka bo'larmikin? Bu egalari bergan puliga roziman degan u barakatli bo'ladi, yaxshi bo'ladi. Chunki o'sha bolalariga yuqumli bo'lgan o'sha bolalari ham shunda yaxshi bir luqma yegandan keyin bolalardan ham qaytadiki, yaxshi ishlarni bajaradi, boshqa bir o'qimishli bolalar boshqa o'sha qaytibman bo'ladi. Xo'p, qizim. Buva, men ham siz bilan boray. Voy, bolam. Yo'qqa ancha yurishimiz kerak, sen charchab qolasan. Mana shu yerda mushtari opaylar bor, o'shalar bilan o'tirib turasan. Lekinchi, hech narsaga tegmagin. Har narsalarni chuqalayvermagin, xo'p? Esli qiz bo'lib o'tirgin. Xo'p? Ha, sal qizim. Umidaxon, Talabey oyijon keldingiz. Kim? Voy, assalomu alaykum, qo'shni. Yaxshimisiz? Yaxshimiz, rahmat, Xudoga shukr. Kel, kel, yaxshimisiz. Assalomu alaykum, opa, yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Voy, Ziyora, yaxshimisiz? Yaxshimisiz, kim? Rahmat, opa. Kiring, uyga kiring. Yo'q, yo'q, yo'q. Bir joyga borib kelishim kerak edi. Uyda hech kim yo'q edi. Shuning uchun shu Ziyora qizim silakida o'tirib tursa bir pas. Ha, endi mana qo'shni qo'shniga ishi tushar ekan. Albatta. Qo'shni qo'shniga yordam so'rab kirar ekan. Eringizni qilib ketgan ahvolini qarang. Qo'shnichilik nimadilar, boshqa nimadilar. Shuncha pulni oldilar, tekinga qilgan bo'lsalar ham mayli. Baribir shunda shaqillab, shiqillab yotibdi hamma. Yo'q, shunday qilib ketibdilar. Bunaqa qilish kerak emas-da endi. Qo'shni bizga boshqa qizi, mana qo'ni qo'shniga ishi tushadi. Bir-biriga ishi tushadi qo'ni qo'shnichilikni. Voy, men aytaman. Shu qilgan ishlari. Men aytaman, aytaman xo'jayinimga. Kirib boshqatdan ko'rib chiqib ketarlar. Voy, qo'ying, mayli, qilmay qo'qasizlar, mashib ketgan qilib keta qolsin, keling, qo'ying. Kerak emas, mayli, endi sizga. Xafa bo'lmanglar, qo'shnilar. Olib kira qoling, oyijon, qarab turib qolaylik. Mayli, xolat, mayli, mayli. Mayli, mayli. Ehtiyot bo'ling ha, bolalarga. Sal sho'xroqda qizimiz. Mayli, qo'shnijon.
خفه بومی من البته خوجینم گیت دم مال یه قوی ایت میخوای قانی مشکل کت انجا کردم یه خس قوی چه شرکت تگلی کیسم بیم نت که نقبیر کت شد مال بالا از گه خراب تر از مال قوی مال رحمت کت مال از خوب تر مال یه شد تری لخوب سلام کوشن یه شد شنقا کوشن خاقی قرمداشتن کوریم یقین بگن چو کوشن خاقی انسانده کب بولاد ایشاده کوشنانو کوشنگی خیانت کلشه کوشنانو کوشنو بلن منفعت یزاستن مناسبت ده بولشه یان قدردانین بوله تروب یخش یمان کن بار یمان کن بار توی بار، اولم بار این برانچه کوشنو کنینگی یاریده منشنی چنم کوشنانو خاقی علیده که نارازه کلش کوشنلار بلن مناسبت بو درجه ده بوزب تشش منم چه آدمی لکی طور کمید بناقه آدملر البته oqibatni yuz xotirni qo'ni qo'shnichilikda hatto qarindosh urug'chilikda ham pulga chaqadigan kimsalar qani qanday chizyapsan ha chiroyli yoz chiroyli chiz san ham chiroyli chiz hozir manda ham ozgina qoldi darsim qilib bo'lay mushtariy qizim Hola. Diyorani ham o'ynatib o'tiringlar bu jonis tashlab ketadi xo'p bo'ladi diyora o'ynatdir opalaring bilan xo'pmi kela qol kel qizim chiq tepaga chiqa qol kela qol o'tir to'riga chiq nima qilyapsan rasm chizyapman bu rasmlar yo'q-ku bu ko'k ruchka ekan sen nima qilyapsan dars qilyapman sen-chi rasm chizyapman zerikarli dars qilish Bu chiqib ketibdi-ku. Men buni tuzatishni bilaman. Dodamdan ko'rganman. Qani, qanday ko'rsatchi? Hey, nima qilyapsan? Tuzatyapman. Tegma, to'kuradi. Yo'q, men qilishni bilaman. Tegma, oyi, oyi. Ha, nima bo'lyapti? Nima bo'lyapti? Qarang, mana bu to'ku o'ynayapti. Voy, Diyora qizim, kel bu yoqqa o'tirgin. U to'kka tegmaydi, to'kuradi qizim. Mushtari, unga ham qog'oz bilan ruchka bergin, yozib nima chizib o'tirsin rasm. Kel qizim, buyoqqa o'tir. Kel. O'ta qol meniki. Ha? To'kka tegmaydi qizim. Ol, chizib o'tiringlar. نمکی برای خواص کسین خواصینگی اتسان دیده خسات کسین شن ازابن ترتسان اش قلینگان چلا ایش برونه نارازلیگه یا که برونه بر دام چکوزنی یاشه یا که دل دان کند در قط رنجشه هیچ کچه انسان یخشلی کلتر میده فقط صاف میخنات گینه فقط تازه دل گینه دل بر بویان آدم گینه یول خم وقت اچک بولاده Hatto shunaqa bo'lmagan taqdirda ham o'sha pul hech qachon yaxshilikka ketmaydi. Albatta biror narsaga orqol bo'ladi. Tuzumi, namaringiz yaxshimi? Ha, ertalab borib keluvdim. Yaxshimi? Ahvol og'ir. Hozir dodasi o'sha yerda o'tiribdi. Bilmadim, men kelib bir ovqat-poqat qilib boray deb keluvdim. Shunaqa xijolatdaman. Shunaqa xijolatdaman. Hozir o'zim shunaqa yomon ahvolga tushib qoldim. Siz men xijolat bo'lasiz. Voy, juda xijolatdaman. Endi mag'lub bo'ldi. Keliniz e'tibor berib qaramapti-da, o'zi qo'shni. Endi u ham xamir cho'zayotgan ekan. Endi bechora qo'llari xamir boshqasi endi bola tegadi deb o'ylamagandi. O'zi o'sha mana ana kuni ko'chada aytdim shu narsani chiqing tuzatib keting. Navoralarimdan qo'rqaman o'sha narsaga dedim. Chiqmadilar, qilib bermadilar qaytib o'sha narsani. Sizlar dillaring og'rib, xudoga soldilaring shekilli. Yo'q, unaqa demayman. Eskilarimiz anaqasi borki, gaplari teshib chiqsin deydi. Qaddandir o'sha surib chiqib ketib qoladi bari, o'zi bilmaydi. A barakali ish bo'lsa, o'sha qattan baraka kelyotganini o'zi ham bilmay qoladi. Biz bolani nimaga solamiz, a? Oy, keling, assalomu alaykum. Keling, o'tiringlar, o'tiringlar, bezdomlar, o'tiringlar. O'tiringlar, o'tiringlar.
Ahval yaxşı mı? Yaxşı mı ne var reis? Bolardı, bolardı. Kızımla yaxşı bu kaldı mı? Yaptı. O şey ayak kolları koreyi geldi falan bir şeyle. Kımın ne vardı mı kolları? Hareket. Doktorlar ne diye yaptı? Yaxşı bir tarak yaptı. Yaxşı bir tarak diş yaptı. Kız bola narsa bu. İrtirat halatına hazır anca yaxşı. Otanası gene madiyim ayındı. Otanası kattı. Oy ula safar dedi. Minge şanıp taşlap gitudu. Ne maklarımı bilmeyip ayındı. Tağınam silahını baktıyla o otvar gene. Uşlap kalsa ne mi bulardı? Uşlap kalsa bütün badanına koraytır varardı. O şekilde. Nabiram yalın diye bu can bir ge op gittin dedi. Oy toba. O şekilde op gitsem bulara ki. Bu işin bu dikkat olur mu? Bana hazır. Uğraşlarına alakta gaplaştın. Gülavraştığım aldı ekirdim. Yakşı öp biterce hıcat bulur muylar? Yakşı yengi rak forma doğruptu dedi. Paleket değil paleket. Bu buldu, bu buldu, bolam gece uğur buldu ya. Yaş koşullara bana kançısla hırmak, ben özümler çakır dinler ha beni. Kolumdan kendince kılı oldum. Noraz bulup, kargarlan şekilde şu. Yok ey kim kargarlı sizi. Hiç zamanda özgelerinin hakkı özgede kalıp gitmeyin. Birovni norozi qilib topilgan pul aslo yo'qmaydi. Afsuski, bu kimsaning qilgan qilmishlarining kasri nabiralariga urdi. Hatto bir qadamingizni nojoyga bosdingizmi? Albatta uni javobi bor. Unutmang, dunyoda yaxshilik qilsangiz, yaxshilik qaytadi. Yomonlik qilsangiz, yomonlik.